Bu mening yurtim telekanali va xush ko'rdik ko'rsatuvi. Sizlar bilan esa har doimgidek mana shu shahar Qalandarzoda. Aziz yurtdoshlar, aziz vatandoshlar, bugungi sayohatimiz yana Baku bo'ylab bo'lib o'tadi. Biz bilan qoling, o'ylaymizki, zerikib qolmaysiz. Qani, boshladik bo'lmasa. Demak, biz Ozarbayjondagi sarguzashtlarimizni yana davom ettiramiz. O'tgan safar bu zaminga kelganimizda Gabustan, Yanardag va Atashgahlarga borib sayohat qilib kelgan edik va u yerdagi qiziqarli ko'rinishlarni va ma'lumotlarni ham sizga yetkazib bergan edik. Bu galgi kelishimizda esa yana eksklyuziv ma'lumotlar bilan ulashdik. Ya'ni Qorabog' bo'ylab sayohat qilib, u yerda joylashgan Ozarbayjon xalqining tarixi bilan chambarchas bog'liq tarixiy majmualar, Qorabog'ning yuragi, Shusha bo'ylab sayohat qildik. Bugun esa uyiga ketishimizdan oldin biroz Baku bo'ylab sayr qilamiz va birinchi bo'lib yana ichki shaharga kelishga qaror qildik. Nimaga deganda aynan bu yer Bakuni yuragi hisoblanadi. Chir shaharda sayohat qilsangiz, aziz yurtdoshlar, shunaqa bir ertak tushib qolasiz-da. Nimaga deganda, bu yerda bir xil joylar bo'ladi, masalan, tarixiy joy, u yerda faqat bor tomosha qilishingiz mumkin, tarix bilan qiziqishingiz mumkin. A bu yerda esa mana shunday tarixiy joylarda, tarixiy binolarda odamlar yashashadi. Tarixiy binolarda mana shunday restoran, kafelar joylashgan, tarixiy joylar siz sog'salomlar sotib olishingiz mumkin. Shuni misolda masalan, mana bu devor ham tarixiy deb bemalol ayta olamiz. Va ichkarisiga kirsangiz, restoran joylashgan. Bu toshlar juda ham noodatiy tarzda ko'rinyapti azizlar, tarix bilan qiziqib ko'rganimizda aynan bu toshlarni dengiz tubidan olishgan ekan. Nimaga deganda aynan yaxshi bir azim solsangiz o'sha chig'anoqni izlari bor. İçeri shahar hududi juda ham katta aziz yurtdoshlar. Biz o'tgan safar Qiz qal'asiga kira olmagan edik. Ya'ni vaqtimiz yetmagandi. Shunday ekan bu safar esa vaqtimiz bemalol, shunday ekan Qiz qal'asiga chiqamiz. Mana shu bo'shliqni to'ldiramiz. Biz Qiz qal'asi taraf yurdik va yo'l-yo'lakay hali bilmagan, ko'rmagan narsalarimiz haqida aytib beramiz. Xullas, bu yerda mushuklar juda ko'pligi haqida o'tgan safar ham aytgan edik. Lekin bu darajada ko'pligini mana bugun aniq ko'rdik. İçeri shaharda bemalol sayr qilib yurgan mushuklar orasida ham ba'zida kelishmovchiliklar bo'lib turadi. Hey, mushuk bo'lmay. Buni kishirib qurdim. Bakudagi mushuklarga o'xshab beraman. Chunki biz hozirgina bo'sh vaqtimiz bo'ldi, mana shunaqa nima deydi? Shomkadan tashqari bo'lgan o'sha holatlarni, voqealiklarni kuzatishga imkon bo'ladi. Shunday ekan, ko'zim tushib qoldi, mana kichkinagina mushukchaga katta mushuk kelib o'dag'aylayapti. Xohlagan rangingizdagi, xohlagan o'sha zotdagi mushuklar aynan bu yerda bor. Mushuk sevarlar uchun ham aynan Baku yaxshi ekan. Havo salqin bo'lsa ham anor sharbati qayerda tayyorlanishini so'radim. Qidirdim. Nimaga deysizmi? Chunki gaplarga qaraganda Ozarbayjon anorlari juda shirin va mazali bo'lar ekan. Bu so'zlar o'z tasdiqini topadimi yo'qmi buni bilishimiz zarur edi. Ozarbayjon do'stlarim menga borsangiz Bakuga albatta anorni tatib ko'ring, chunki bizda boshqacha bo'ladi deb aytishdi. Hozir mazasini tatib ko'ramiz. Qizil anorlari qizildi, shiralari sizildi. Qizil anorlari qizildi, shiralari sizildi. Sharbatini sizga ilindim, yurakim esildi. Buyurun, buyurun. Hazır.
Pulma olay ki tat kuru. Katta pul verdim ortalı. 50 manat verdim. Bu 5 kilo manat. Bana anor şerbeti. Bismillahirrahmanirrahim. Wow. Süper. Dahşat ekan mazasi. Haqiqatdan ham farqi bor ekan aytdilar. To'g'risi, bu maqtashmas. Haqiqatdan ham juda shirin. Odatda o'sha oddiy anorlardan tayyorlashardi bunaqa sharbatlarni, lekin shunaqa shirin, xuddi bir asal ko'rganga o'xshaydi. Gap bo'lsin. Sharbatni ichib bo'ldik va nihoyat biz qiz qalasini oldiga keldik. O'tgan safar chiqish nasib qilmagandi, mana bugun qiz qalasiga chiqamiz. Qiz qalasining ichiga kirdik. Bu qiz qalasi haqida juda ham ko'plab afsonalar bor. Azizler, nima uchun qiz qal'asi deb aytiladi? Qiz qal'asi deb aytilishiga sabab afsonalarga qaraganda bir shohning qizi bo'lgan va shoh qizini turmushga bermoqchi bo'lganida qiz o'z otasiga, ya'ni shohga talab qo'yadi. Siz deydi, agar bir qal'a qurib meni nomiga bag'ishlasangiz, meni nomiga bersangiz, men o'shanda turmushga chiqishga rozi bo'laman deb aytadi. Bu shunchaki afsonalar. Brilliant qo'l filmi esingizdami? Qiz qal'asi bilan bog'liq joyi ham bor ekan. Nikulni yiqilgandan keyin olib kiriladi ichkariga va ichkariga olib kirish o'sha yerda yiqilgan joyda emas, balki mana shu qiz qal'asini ichiga olib kirishgan ekan. Russo. Mikhail Svetlov. Demak, o'tgan safar aytgan edik. Yana bir bora eslatib o'tamiz. Qiz qal'asi yoki qiz galasi. Balandligi 28 metr bo'lib, u o'zining hozirgi ko'rinishiga 12-asrda ega bo'lgan. Xullas biz tepaga ko'tarildik. Mana bu qismida qiz qalasini animatsiyasi bor ekan. 3D variant qilishgan. Bu yerdan ko'rib o'sha kichkina taassurotga ega bo'lsangiz bo'ladi, lekin biz hali kerakli tepaligiga chiqqanimiz yo'q. İkinci to'xtash joyi yana tepaga. Bu qalada yana bir qiziq narsa. Bu ham bo'lsa, qal'aning tepasida joylashgan 21 metrlik quduq. Qizig'i, quduq binoni ichida bo'lsa. Mana shu dengizdan keladigan xabarlarga, o'sha dushman keladimi yoki qanaqadir bir mehmon keladimi, mana shu yerlardan kuzatishgan edilar. Mana o'zingiz ham ko'rishingiz mumkin. Kelimizi himoyalangan kamonlar yordamida. Bitta to'rtinchi to'xtash joyi adashmasam, shunda manimcha tepalikka chiqsak kerak. Voy. Ko'rinish kelsa bo'ladi ajdar. Odatda tepaliklar shunaqa joyda joylashgan bo'ladiki, masalan bir shahar bo'ladigan bo'lsa, shaharning chetidan shaharga qarash, a bu esa shaharning o'rtasiga joylashgan. Shuning qaysi tarafga qarashingizdan qat'iy-nazar hamma tomon shahar ichida. Va men ortimda esa o'zingiz aytasiz. Mana hozir aylanamiz. Bu shunaqa gaplar ham borki, aynan qiz qal'asini shundoqini pastiga Kaspiy dengizi kelib turgan. Hozir esa dengiz anchagina narroqqa surilgan. Va mana shu yerdan turib o'sha kelayotgan kemalarni boya aytib o'tganimizdek kuzatishgan, dushmanni, mehmonni. Qiz qal'asi deb nimaga aytilishini esa biz aytib o'tdik. Ichkari shahardan chiqib biz sohil tarafga yurdik. Piyodalar ko'chasi yoki bo'lmasam, bu yerliklarning tilida Targovi deb aytiladigan ko'cha bo'ylab sayohat qilar ekanmiz, biz bir qiziqarli manzarani ko'rdik.
Azizler, bana bu meni ortini turgan suratlarni esladingiz mi? Bu ham bo'lsa Gabustandagi petrogliflar. Haqiqatan ham juda o'xshatishibdi, lekin gap bo'lishi mumkin emas. Xullas, biz Bakuning go'zal joylaridan biri. Ko'pchilik aynan shu yerga kelib sayr qilishni yoqtiradigan joyga, ya'ni sohil bo'yiga keldik. Bakuning diqqatga sazovor joyi. Tashrif qog'ozlaridan biri bo'lgan sohil bo'yi parkining uzunligi 5 kilometr 600 metrga teng. Bu yerda sayohat qilganingizda bir varakaysiga ham Avstraliya, ham Kanada, ham Arabiston, ham Malayziya, ham Meksika bo'ylab yoki bo'lmasam Venetsiya va Yevropa mamlakatlarida sayohat qilgandek bo'lasiz. Sababi shahar arxitekturasida ko'plab mamlakatlarning taniqli binolari aks topgan. Va bu ko'rinishlarning barchasini Bakuni ramzi Flame Towers yagona me'moriy ko'rinish bilan yakunlaydi. Bir ajoyib voqea bo'lgan. Birinchi marta kelganimizda, bu ikkinchisi. Xullas, oddiyroq qilib aytadigan bo'lsam, hurmatli tomoshabinlar, aynan mana shu kemaga chiqish menga hech ham nasib qilmayapti. Birinchi Bakuga kelganimda ham ob-havoning noqulay bo'lganligi uchun biz kemaga chiqa olmagandik. Va ikkinchi marotaba ham shunda. Hozir mana yomg'ir yog'ay deb turibdi, shamol. Shuning uchun bugun ham afsuski bu kemamiz suvda yurmas ekanlar. Mana ko'rib turganingizdek yopiq. Mayli, xudo xolisa keyingi safar kelsam, xudo xolisa yozda kelaman, chunki yozda ishlash ehtimoli ko'proq. Sayohat qilib yurib, bir ajoyib manzaraga ko'zim tushdi. Nahotki shunday payt baliq tutsa bo'lar ekanmi degan xayolga ham bordim. Yaqinlashsam, akamiz baliq tutyaptilar. Nechta bo'ldi baliq endi? Qanaqa baliqlar tutyapti? Hatta to'g'risini aytsam, hazil-hazilu, lekin uzoqdan shunaqa odam turgan ko'rsadi. Lekin yaqinroqdan kelsak, haykal ekan. Xullas, biz sohil bo'ylab sayohat qilib, Bakudagi bir muzeyga kirdik. Aziz yurtdoshlar, biz hozir Xalcha muzeyiga kirdik. Xalcha degani bu gilam degani, ya'ni gilamlar muzeyiga. Bu yerda nafaqat oddiy gilamlar, balki tarixiy bo'lgan gilamlar ham bor ekan. Bu muzey 20-asrning 2-yarmida. Aniqroq qilib aytadigan bo'lsa, 1967-yil tashkil topgan bo'lib, uning asosiy ishi tarixiy gilamlarni to'plash, ularni restavratsiya qilish, o'rganish va Ozarbayjon xalqining gilamchilik san'atini saqlab qolish bo'lgan. Biz savol berganimizda eng tarixiy gilam nechinchi asrga tegishli deb aytganimizda 17-chi asrga tegishli deb aytishdi. Aynan 17-chi asrga tegishli bo'lgan gilamni oldiga borguncha bu yerdagi gilamlar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Balki uchadigan gilamlar ham bor. Muzey kolleksiyasida 14 mingdan ortiq eksponatlar bor. Bu yerda nafaqat gilamlar, balki qadimgi uy ro'zg'or buyumlari, taqinchoqlar, qadimgi liboslar ham saqlanib kelinadi. O'zimizda hozirgi zamonda avtomobillarimizda har xil jihozlashga harakat qilamiz. Navorod deb aytishadi, oddiyroq til bilan aytadigan bo'lsam, o'sha davrda tulporlarni mana shunday qimmatbaho o'sha gilamdan navorot qilishgan ekan ajdar. Mana o'sha men taxminim bo'yicha aynan o'sha davrlarda zodagonlar shunaqa o'zlarining otlarini yaqqol ko'zi ko'rinib turishi uchun, chiroyli ko'rinishi uchun shunaqa yasatishgan bo'lishsa ajab emas. Va mana bu yerda hattoki xurjinlar ham mana shu gilamlardan to'qilgan ekan ajdar. Men to'g'risini aytsam, eng qiziqtirgan mana bu gilamli sandiqlar bo'ldi. Bir tarafdan chiroyli ko'rinadi, ikkinchi tarafdan o'sha keyin tomonga olib borilganda qirilib nimadirlar bo'lmaydi. Chiroyli saqlangan holda kelin poshaning uyiga yetib borish mumkin. Aynan Bakuda yurganimiz, umuman Ozarbayjonda yurganimizda o'sha choy ichish maqsadida kafelarga, restoranlarga kirdik va aynan tarixiy o'sha uslubda bezatilgan choyxonalarda mana shunday gilamlarni ko'rdik. Buni
asosan ton kısmı da gördük biz. Bana bu yerde ham oddiy qamishdan shunaqa chiroyli gilam to'qishni ko'rsatdim birinchi marta ko'rishim. Endi bizda ham qamishdan o'sha gilam tagi solinadigan to'qlardi. Aynan o'sha uslub Ozarbayjonda ham bor ekan azizlar. To'g'risini aytsam, 17-asrga tegishli bo'lgan gilam juda ham qiziq ekan. Uning uchun biz 2-qavatga ko'tarilamiz, mana ketdik. Wow. O'zi bu gilamni juda ham chiroyli tarzda, aynan boshqa gilamlardan ajratgan holda, aynan alohida mana bunday turgandan bildim bu gilamni. Xullas azizlar, aynan 17-asrga tegishli gilamlardan bu muzeyda 5-6 ta ekan, lekin eng o'sha noodatiysi aynan mana shu hisoblanadi ekan. Bundan tashqari bu yerda yana shu asrga, ya'ni 17-asrga oid ovchuluk deb atalgan Tabriz gilamining bir bo'lagi saqlanmoqda. Bu ham noyob kolleksiyalar qatoriga kiradi. Yana bir narsa. Bilasizmi, biz borgan joyimizdan eksklyuziv lavha tayyorlamasak, ko'nglimiz tinchimaydi. Bu muzeyda ham biz hali bironta jurnalist qilmagan ishni qildik. Muzey eksponatini bilasiz. Qo'l bilan ushlash yoki bo'lmasam unda o'tirish umuman mumkin emas. Bizning ijodiy guruhimiz uchun muzey xodimlari yaqin 40 yil ichida ruxsat bermagan narsaga ruxsat berishdi. Azizlar, hozir men juda ham o'zimni bir komfort his qilyapman. Nimaga deganda, shunaqa tarixiy bo'lgan gilamlarni, sholchalarni o'rtasiga o'tirib olganman, o'rtoqlar. Va aynan bu xona Qorabog'dagi o'sha uylarni, tarixiy bo'lgan uylarni ko'rinishi aynan mana shu yerda aks ettirilgan. Nimaga? Devorlari ham, yerlari ham, hattoki tomlari ham gilamdan bo'lgan. Nimaga? Chunki Qorabog' aynan tog'li hudud bo'lganligi uchun mana shunday ham issiqdan, ham asosiysi sovuqdan saqlanish maqsadida mana shunday gilamlar bilan qoplangan azizlar. Uyingizni aynan mana shunday tarzda bezatishga nima deysizlar? Juda ham chiroyli, juda ham tarixiy va eng asosiysi takrorlanmas. Xullas, muzeyni mazza qilib aylandik. Qiziqarli ma'lumotlar va go'zal ko'rinishlardan bahramand bo'ldik. Bakuda sayohatim davomida bizga bir ajoyib mevadan kompot taklif etishdi. Feho mevasidan ekan. To'g'ri, bu ichimlikni o'zimizdagi supermarketlarda ham ichib ko'rganmiz, lekin o'zini haqiqiysini ko'rmaganmiz. Shuning uchun biz bu mevadan tatib ko'rish uchun bozorga bordik. Aynan feho mevasini hozir tatib ko'raman, to'g'risini aytsam, hali bunaqa mevani ko'rmagandim. Bunu ham aytib o'tish kerakki, bu meva faqat Ozarbayjonda yetishtirilar ekan. Bismillahirrohmanirrohim. Qani mevasi qanaqa ekan? Nordonroq. Na vnutri da? Aha. Вот теперь вкус пошёл, да. Катарот ишлен деяптылар, дехончасыге. Мана катарот ишлен, хакиқатан энди мазасы билинди. Кызыққан болсаңыз керек, қанақа мазасы, қанақа екен деп. Битта маза емес бұл жерде, азизлар. Мен ойлашым бойынша ананас мазасы хам бар, банан мазасы хам бар, қовун мазасы хам бар. Ва? Malinani ham mazasi bor. Ajoyib ekanlik. Keling, endi feho foydasi haqida gapirib o'tsak. Uning mevalari C vitaminiga boy. Ko'p miqdorda tolalar, pektin, saxaroza mavjud. Bu xususiyatlar uni oshqozon, ichak, ateroskleroz, pielonefrit kasalliklari uchun tavsiya etiladi. Shu bilan birga parhez mahsulotlar sifatida ham iste'mol qilishingiz mumkin. Yana xususiyatlardan biri u immunitetni juda yaxshi mustahkamlaydi. Baku shahrini mazza qilib sayohat qildik. Va o'sha tarixiy joylari, zamonaviy shahar bo'ylab mazza qilib sayohat qildik-ku, lekin aynan Ozarbayjonni shohona taomini tatib ko'rganimiz yo'q, qanaqa tayyorlanishini ham u darajada yaxshi bilmaymiz. Shunday ekan azizlar, hozir Ozarbayjoncha shoh palov tayyorlashni birgalikda o'rganamiz va xudo xohlasa mazasini ham tatib ko'ramiz. Qani, ketdik bo'lmasam. Bugungi taomnomamizda Ozarbayjoncha shoh palov.
Aziz yurttaşlar, Azerbaycan'a gelgenden ki albatta şok balonu tatib görüş gerek. Çünkü bu şuna qasam bo'lib turadi. Biz hozir Lamande restoraniga keldik. Bu yerda shoh palovni juda ham shirin tayyorlashadi deb eshitdim. Shunday ekan aziz, aynan mana shu restoranga kiramizda nafaqat shoh palovni tatib ko'ramiz, balki qanaqa tayyorlanishini ham birgalikda bilib olamiz. Kaspiy dengizi juda ham kuchli shamol aziz. Ha, albatta, agar ruxsat berilsa birgalikda bilib olamiz. Ya'ni tayyorlanish jarayoni. Shunaqa gaplar. Nereden gelmişsiniz? Özbekistan. Hoş gelmişsiniz. Rahmat. Fuat. Benim adım Fuat. Aha. Fuat Muallim. Benim ismim Manu Çekhar. Kaç? Manu Çekhar. Manu Çekhar. Aha. Aha. Sizlerde şok balonu tayyorlaşını eşittim. Cüda ham mazali tayyorlaşadıyken. Eğer ruhsat derseniz, tayyorlanış cereyanını nafaqat menga balki tomoshabinlarga ham qiziq tayyorlanish jarayoni. Shoh palov qanaqa tayyorlanadi? O bizim shef povarımızın sirridi. Ama siz misafirsiz. Aha. Size yakin ki göstereler. Çok çok sağ olun. Bizim ruhlar da derişti azizler. Özbekistan'dan konaklarımızdı. Rahmat. Aynura Hanım. Aha. O da bizim kavurlu sefe bakır. Selamun aleyküm. Devin Hanım da gözü mertler. Aha. Hamsi. Evet. Full power lazım. Sizge rahmat. Çok çok sağ olun. Cavit kardeş, şok palovunu tayyorlaş üçün nemeler gerek olur? Neler gerek? Demek bize ak soğan gerek. Piyaz. Ak soğan. Erik kurusu. Aha. Alça kurusu. Aha. Şabalı. Temizlenmiş, pişmiş şabalı. Dana eti. Körpe dana eti. Hı. De ki tamaşa duyursun. Aha, keyin guruch. Karayağı mütləq. Hı-hı. Sariyoqda pişirilgən tomur juda ham şirin bo'ladi, bilamiz. İşni nimadan boshlaymiz? İlk növbədə başlayırıq soğandan. Aha, birinci piyoz qovurishdan. Bu. Demak, shoh palov tayyorlashni boshladik. Birinci bo'lib sariyoqni solamiz. Ustidan piyoz solamiz. Yaxshilab qizartirib olganimizdan so'ng ustiga quritilgan meyvalarni va kashtanni solamiz. Biroz qovurib olganimizdan so'ng qaynatilgan go'sht solamiz. Qo'y go'shtidan tayyorlashni tavsiya etamiz. Tuz solamiz va biroz qovurib olamiz. Oshna azizlar, bizda jarayon qozondan boshlanadi, lekin bu yerda sovurotdan boshlanadi. Albatta, palov guruchsiz palovmi? Guruch ham maxsus bo'lish kerak, ya'ni basmati navidan bo'lishi shart, ya'ni Azerbaycancha shoh palov pişirishin aynan mana shu basmati guruchi bo'lishi shart. Shunday ekan, mana basmati guruchi unga magiz qo'shildi. Bir narsani aytib o'tishimiz kerak. Guruchni ham yarim holatiga kelgunicha pishirib olishimiz kerak. Guruchni ustiga albatta zafaron sepamiz. Lavash xamiri bir donadan emas, balki 5-6 donadan qavatma-qavat qo'yilib chiqilishi kerak ekan. Nimaga deganda, aynan mana bu pechga joylashtirilgandan keyin katta olovda pishiriladi va kuyib qolishi mumkin. Shunday ekan, xamirni qalinroq olish kerak ekan. Undan so'ng esa qozon ham pastki qismi ham chetlariga mana bunday tarzda xamirlarni yopishtirib chiqamiz. Ya'ni birinchi sariyoqqa botirib xamirni, keyin qozonni qoplaymiz. Va ana endi qozonga qavatma-qavat solishni boshlaymiz. Va ustini ham sariyoq surilgan lavashlar bilan berkitib, qolgan yog'imizni ham ustidan quyib yuboramiz. Xullas, duxovkaga 1 soatga qo'yamiz. Ozarbayjon xalqi xuddi o'zimiz kabi juda mehmondo'st xalq. Bunga yana bir bora amin bo'ldim. Mehmon och qolmasin deb shoh palov pishgunicha meni yana bir antiqa salat va taom bilan siylashdi. Anor sharbati. Bismillahirrohmanirrohim. Bunaqa noodatiy salat ko'rmaganman. Bu yerda tushunishim bo'yicha pomidor, olcha va piyoz ko'paklar. Tatib ko'ramiz. Ko'ramiz qanaqa mazasi chiqadi. Aliyo. Shayman. Ishta. Ne olur? Bu yerda ham tashinish, ko'paklardan rayhon va petrushkam bor ekan.
Yürü mağdati salat. Bir qarashda oddiy qovurilgan go'shtga o'xshaydi, lekin yaxshi vazim solsangiz, bu yerda qovurilgandan keyin anor solinib dimlanar ekan. Taom nomi nar qovurma ekan. Bilasizmi, biz Ozarbayjonda bir necha kun bo'lgan bo'lsak, har kuni turli milliy taomlardan tatib ko'rdim. Masalan, kechagi kechki ovqatimiz ham bizni taom nomamizdan yana bir yangi taom sifatida o'rin egalladi. Azizlar, noodatiy taom pite deb nomlanadi. Hozir aynan shu taomni ham tatib ko'ramiz. Bu noodatiy ko'rinish, noodatiy tayyorlanish va buni ham aytib o'tishim kerakki, bu taom 10 soat davomida pishirilar ekan. Bu taom ham birinchi ham ikkinchi taomlar ekan. Birinchi sho'rvasini qotirilgan non va sumaq ziravori bilan ichasiz. Keyin qolgan mahsulot ezib olinar ekan va ikkinchi taom ham tayyor. Taomga gap bo'lishi mumkin emas, lekin ko'rsangiz ham o'zimizni xalimni eslatib yubordim. Azizlar, buni ichida eng o'sha vafot bo'lgan mahsulotlar bor. Bu go'sht, nohot, kashtan, yana har xil ziravorlar, qanaqadir bir noodatiy ziravorlarni aytishdi. U yoqni men aytib bera olmayman, to'g'risini aytsam. Eslab qolganimni hozir aytib berdim. Bismillahir rahmonir rahim. Oddiyroq qilib aytargan bo'lsam, gap bo'lishi mumkin emas. Juda ham shunday. Bu taom haqida gapirib bergunimcha shoh palov ham tayyor bo'lib qolgandir. Oo. Shoh palovni ham olib kelishyapti. Juda ham qiziqib ketyapman, to'g'risini aytsam, qanaqa bo'lar ekan, mazasi qanaqa bo'lar ekan. Bolaligimda bir marta tatib ko'rganman, to'g'risi. Bu yaqin orada, lekin hali tatib ko'rmaganman. Rahmat. Rahmat sizga, chok-chok sog' bo'ling. Azizlar, mana Ozarbayjoncha shoh palov tayyor bo'ldi. Uni olib kelish ham, qanaqadir kesilishlari ham juda noodatiy ekan. Ishtahani yana ham ochildi. Ana endi tatib ko'ramiz. Sog'ini ozgina olamiz, keyin shoh palov Ozarbayjon. Bismillahir rahmonir rahim. Qani. Ozarbayjon mashhur bir food blogeri bor. Ya'ni o'sha taom yoqqandan keyin super deb qo'yadi. Haqiqatan super bo'ldi. Mazasiga gap bo'lishi mumkin emas. Taomlanib bo'ldik. Bizning havo kemamiz uchishga hali vaqt borligi uchun biroz kechki Baku bo'ylab sayohat qilamiz. Ana endi aeroport tarafga yo'l olsak ham bo'ladi. Aziz vatandoshlar, shuning bilan Ozarbayjon Respublikasida bo'lgan sayohatimiz o'z nihoyasiga yetishlar bilan har doimgidek mana shu yerda qarandan bo'ldi. O'ylaymanki, sayohatimiz davomida biz bilan zerik qolmadingiz. Biz esa vatanimiz taraf yo'l oldik. Yoqimli parvoz.